Tushuninglar, jon ukalar, mashina minib tirishlik qilayotgan, mashina minib yurgan birodarlar tushuninglar. Qilgan har bitta nojo'ya ishinglar rizqinglarga, sog'liginglarga primo aloqasi bor. Qoidaga rioya qilish, o'zingizni palasizda ketishlik bu harblik, chumoqlikning belgisi emas. Stressli palasaga chiqib ketishlik krutolik belgisi emas, la'natlikning belgisi. Shuni qachon tushunasizlar? Bola piyalar. O'sha bitta nojo'ya ish qildingiz, birovni qo'rqitdingiz, bir tomchi tushdi. Yana bittasini bir chiylatib cho'chitdingiz, 2 tomchi tushdi. Birovni ustiga yurdingiz, qo'rqib ketdi, 5 tomchi tushdi. Endi bitta odam Allohga yetib qolgan vali odam, o'zi ham bilmaydi. Alloh yaxshi ko'ring, Allohning valilaridan. Haliginga popasa qildingiz, qo'rqitdingiz, endi bir qoshiq tushdi. Mana piyola to'lganda-chi bitta sliv bo'ladi, bitta to'kiladi. Ko'payib ketganda bitta chuqurga tushib ketasiz. Birovni borib mashinasini urasiz. Borib stolbani urasiz. Qayoqdan keldi bu musibat? Sen o'zing so'rab olding bu musibatni. Tushuninglar jon ukalar, mashina minayotganda Allohdan qo'rqinglar.